60 litre qabr ko'ylak qo'y. Yo'q, mayli boraman, mayli. Borasizmi? Mayli, roziman. Qabr ko'ylaganmisan? Ko'ylaganman. Bor xamirga o'zingni, buniki o'ziniki o'g'onlaring, qabr bo'sh turmasin. Mana, bugun o'zlikni unutib, ommaviy madaniyatning salbiy xurujlaridan ruhlangan ayrim zamondosh yoshlarimizning ahvoli. Maqsad mashhurlikka erishishmi yoki zo'ravonlikni targ'ib qilish, lekin internetdagi kuzatuvchilarning ko'pchiligi bu kabi salbiy illatlarga murosasiz insonlardir. Tarqatilgan videorolik jamoatchilikning haqli e'tiroziga sabab bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha 1993-yilda Quva tumanida tug'ilgan Farg'ona shahar shifokorlar ko'chasida yashovchi ushbu fuqaro o'zining internetdagi shaxsiy blogida shoqollar lavhasi ostida zo'ravonlikni targ'ib qiluvchi mana shunday video materiallarni joylashtirgan. Farg'ona xavfli hudud. Kelib ko'rsang bilasan. Bo'rilar bor, o'lasan. Mazkur holat yuzasidan ushbu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddasi tartibida hujjatlar rasmiylashtirildi. Hozirda tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Tushunmayman. Iltimos, shu boshlab turgan har bir ishlaringni, har bir gaplaringni o'ylab turib, fikrlab turib, maslahatlashib turib, video olinglar, video chiqaringlar. Biz qilgan ishimizdan afsusdamiz. Ming bor uzr so'rayman. Kechiringlar, xato qildik. Biz qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Agar bunaqa bo'lishini bilganimizda umuman buna ishlar qilib qilmagan bo'lardik. Bundan afsusdamiz. Bunaqa javobgarlik borligini bilmagandik. Bunaqa video olishni hech kimga tavsiya qilmaymiz. Qaytib bunaqa video olmaymiz, pushaymonmiz. Mani oqibatini. Qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Hamma bizdan keyingi chiqayotgan blogerlarga ham bunaqa narsalar qilmasligini tavsiya qilardim. Yigitni boshi egilmasin deyiladi. Bosh egilmasligi uchun avvalroq o'ylab ko'rish kerak edi. Shuning uchun ham o'ynab gapirsang ham o'ylab gapir, deydi dono xalqimiz.